Shimoliy Koreya rahbari Kim Jong Unning singlisi Kim Yo Jong Amerika va Janubiy Koreyaning oldimizgi oyda o'tkazmoqchi bo'lgan birlashma harbiy manevrining Shimoliy va Janubiy Koreya munosabatiga bo'lgan salbiy ta'siri haqida ogohlantirib, Amerika bilan Koreyaning yillik harbiy manevri Janubiy va Shimoliy Koreyaning munosabatini yaxshilash umidiga sovuq suv sepdi dedi. Angliya Tashqi ishlar ministri Dominic Raab o'zining 2022 yillik Beijing qishliq olimpik tanharakat musobaqasiga qatnashish mumkinchiligi yo'qligini aytdi va Sharqiy Turkiston vaziyatiga intayin sezgir ekanligini bildirdi. Angliyadagi siyosatchilarning Xitoyda o'tkazilgan olimpik musobaqasiga qatnashishni qaror qilmasligi kerakligini o'tir qo'ygan Raab mundaq dedi. Albatta, biz Sharqiy Turkiston va buningga o'xshash munosabatli kishilik huquq masalasiga sezgir muomala qilamiz. Ammo musobaqaga qatnashadigan siyosiy va diplomatik vakillik rejasini vaqti kelganda bekitamiz. Italiyaning Lazio rayonidagi Xitoy virusi vaksinasiga nomer elish uchun shiltayotgan bir tor sistemasi hakkerlarning hujumi sababidan taqalgan. Rayonning sog'lomlik va vaksina torini o'z ichiga olgan barliq sistemalarning palach holga tushib qolganligi, vaksina emlashning kechikishi mumkinligi ko'rsatildi. Ma'lum bo'lishicha, Afg'onistondagi zo'ravonlik va bexatarlik tahdidining kuchayishi sababidan 5 o'lkagacha uchadigan aeroplanlar to'xtatilgan. Ichki ishlar ministrligi davlatning janubidagi Qandihar aerodromining raketa hujumiga uchraganligini e'lon qildi. O'zbekistonda bosh ministr Abdullah Aripov ilgari e'lon qilgan ko'rsatmaga asosan 1-avgustdan e'tiboran organlar, barliq joylar va ko'cha nomlari, atalg'ular, tashkilot ismi, imzo taxtasi, e'lon va organlar orasidagi rasmiy xat aloqasida latincha harflarga moslashtirilgan o'zbek alifbasi ishlatildi. Birmada harbiy siyosiy o'zgarish orqali hokimiyatni qo'lga tushirgan bosh shtab boshlig'i general Min Aung Hlaing jiddiy holatning 2023-yili 8-oygacha davom qiladiganligini aytdi. Egillanishicha, Birma armiyasining siyosiy o'zgarishiga qarshi turg'uvchilarga qilgan zo'ravonligi natijasida 939 odam hayotidan ayrilgan. Belarusiyalik ayol chambashi Kristina Chimanovskaya o'zining ijtimoiy aloqa to'rida Tokio olimpik tanharakat musobaqasidagi mashg'ulotlardan og'ringandan keyin o'zining majburiy holda aerodromga ilib ketilganligini e'lon qildi. Chimanovskaya aeroplanga chiqmaslik uchun Tokio Haneda aerodromida Yaponiya soqchilaridan qo'g'dashni talab qilganligini aytdi.